23 sentyabr. Soat 19:00. Istiqlol san'at saroyida. Eng munosiblarni taqdirlaymiz. Mavsum hitlari taqdimot marosimi. Ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Yurtidan yovuz qursam. Men birman o'sha. Jonim dada, jonim dada. Mayda mayda maydalab yog'ar yog'im. Kuyunchagim kuyunma. Jim jim jim. Alamagin lala alamagin. Zinkala zinka, ah hey zinkala zinka. Xapa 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 xapa. Umomatdan ulfat qilib, boshimga kulfat qilib. Millat jonim sotgan bo'lsa, o'zbek emas. Chiptalar saroy kassalarida.